Vatandaş endişeler bilen tünügenki leksiyelerimizde davamlaştırılan ahval aslında muhakeme edip varmız. Ben başta aytdım. Xitay, Afganistan'a, Pakistan'a özünün terbiyeleyen adamlarını, yani Uygur tilida sözleydiğin casuslarını əbətib, Şərq Türkistan İslam Hareketi Teşkilatı'nı kurup, üyedeki kurallıklarını ve başka Uygurlarını özüge celp kılıp, şuar kılıp, Uygurlarını terörist, rayın dairesi terörist, yaki dünyaya tehdit seliş dairesi terörist deydiğen moşundaq nam bilen halkarağı elip çıkış yolunu izlendi ve şundak kıldı. Bunun için Pakistan kolay şarait yartıp edigen haberini tünügen sileg okup bedok vatandaşlar. Bu haber asmanda doğru yerde kapkan. Xitay'nın Pakistan'daki Uygurlarını tutkun kılışı muhbirimiz Aziz 2021 yıl 8. ayının 16. günü. Erken Asya Uygur Tel programısı. Endi siz mundaq bir sözge dikkat kılın vatandaş. Moşu doğruda bir vaxtıda bu radyoda bir haber verilgen idi. O haberinin mavzusunu tapamadım. Saklap koyga yerinde mi tapamadım. Lekin maksat tünügen bunun da tılg elinipti. Aşkar alıp tılg elinipti. Mesela Afganistan'da Xitay casusları kol elinde tutuldu degen gap. Bu dokladni bugün ma sizga so'zlayotgan dokladni yozganlar Bradley Jordan. Bu kişinin kim ekanligini bilmayman, lekin muxbir apandi shunday qapti. İkincisi Robert Ivanes. Bunun dünya Uygur projekti qanday qatnashib qoldi bu tashkilotga deb hayron qoldim. Sababi mening hayron qolishimning sababi o'tgan yili mushu xabar berilganda Afganistan'da Xitay casusları kolga elindi deyilgende radyo nima üçün bu casuslarning millet terkibini ilan qilmadi? Ben sual koydum vatandaş, siz sual koyup bakın. Bu casuslarning millet terkibini nimishqa radyo ilan qilmadi? Yoki bu casuslarning hammasi Uyg'ur demidi? Yoki bu casuslarning hammasi Xitoy demidi? Shu vaqtda anglığının bo'yicha mening kallamda qolgan ta'siratmi shu? Yoki Uyg'ur demedi, yoki Xitoy demedi, millet terkibini ilan qilmadi. Bugün endi hozir aptor, chet ellik rost so'zlaydigan ikki nafar aptor, Bradley Jordan, Robert Ivanes o'zining dokladida bularning hammasi Uyg'urlar. Uyg'uristondan Afganistanga avatgan Xitoy jasuslari, Sharq Turkiston İslam Teşkilatı'nı qurg'uvchilar. Sharq Turkiston İslam Hareketi Teşkilatı'nın qurg'uvchilar deb buna chiqarildi. Ayni chog'da radyo 10 necha nafar jasus qo'lga ilindi. Bularning hammasi Uyg'urlar demedi yoki Xitoy demedi. Biz u vaqtda nima uchun bu savolni qo'ymadik vatandoshim? Mundaq ishga ahvol ostida biz qaymoqib qoldik. Biri Xitoy Afganistanga Xitoy tillik jasuslarni avatsa Xitoyning o'zi emas. Bu yerda ikinci bir millet İslam diniga ishonadigan tungallar bor. Belki tungallarni avatgan bo'lishi kerak deb to'xtab qoldik. Bunun sebebi Uygurlar o'zini mushu darajada Xitoyga satamdi. Biz yana buningda kamchil aql bilan kamchil o'yladik. Sababi nima? Uygurni majburlaydi. İxtiyarı koymaydı bundaq işte degan gapni biz ko'z oldimizga kelmay, milletimizga ko'p ishonganligimiz uchun bular Uyg'urmi emasmi degan savolni qo'ymay, ehtimol Xitoy bo'lmagandimi Afg'onistonga Xitoy kirmaydi, kirsimi u bundaq ishlarga aralashmaydi, yaqin kelmaydi. Chunki buning diniy e'tiqod bo'lishi kerak. Sababi Afg'onistondagi rayonda Xitoy avval buni o'ylaydi. Şuna o Xitaylar emas, belki Tungallar bo'lishi mümkün deb savol qo'ymoqda vatandaşlar. Bugün endi bu 10 necha nafar Afg'onistonda qo'lga ilingan Xitoy jasuslari Sharq Turkiston İslam Hareketi Teşkilatı'nı qurgan Xitoy jasuslar Uyg'ur bo'lib chiqdi. Uyghur tilida so'zlaydigan odamlar bo'lib chiqdi. Men yana savolni qayta qo'yayki vatandosh, nemishqa ayni chog'da radio bu sirni yoshirdi emas, sir deb aytaman buni. Sen radio xabar qilgandan bu jasuslar kim degan ismi bunda savol keladi, kishilarning tasavvurida paydo bo'ladi. Biz nima uchun yoshirib qolamiz, bularning Uyg'ur ekanligini nimishqa aytmaymiz degan so'zni nimishqa yoshirdilar radio
deb men radioga qo'ysam bo'lamdi bu savolni? Siz qo'yib boqing vatandosh. Chunki men boshda aytdim bu yerda bir millatning taqdiri ketyapti. Bir millatga ziyonkashlik qilish ketyapti. Uyg'urdan kimdir vatanparvar, kimdir bir inqilobchi odam shunday tashkilot qurib mendaq bo'pti desa uni qo'yib turaylik. Bugün Xitoy o'zining josuslik faoliyati bilan josuslarni harakatga keltirib, Sharq Turkiston Islom Markazi tashkilotini qurib, bu orqali xalqaro jamiyat Uyg'ur ziyonkashlik qilyapti. Bu ziyonkashlikni nomi yo'lliq ziyonkashlikka aylantirib, bugün jazo lagerini qurib chiqdi. Uyg'urning taqdiri sizning oldingizda. Uyg'ur vatandoshi Uyg'urning hozirgi taqdiri sizning oldingizda turibdi. Birli bu iş emas. Bu teşkilatga 4-5 Hasan Mahsum nima Abla Mahsumlar emas. Moşunun etrafında Hasan Mahsum, Abla Mahsumni qo'llagan bu ishlarga aralashgandan hammasi jasus. Men tunigin dedim O'rta Osiyo dollar bulangchiligi. Xitoyning bu maqsadi ikkili maqsadi bor. Biri Afg'oniston orqali Uyg'urni dunyoga terrorist to'sh va bugungi jazo lagerini etkish. Ikkinchisi O'rta Osiyo dollar bulangchilik Uyg'urning qo'lidagi dollarni yig'ib olish. Uyg'urni qaqsanamga aylantirib qo'yish, Uyg'urni pulsiz qoldirish, navoda alamades bir ish 100 berdigan bo'lsa Uyg'urning u ishga dollar bilan yordam qilish yo'lini kesib tashlash. Mana shu sababdan O'rta Osiyoga dollar bulangchiligi mana shunday maqsadda, shunday vaziyatda tashkillangan, Xitoy tomonidan tashkillangan dollar bulangchiligi. Ben tünegin dedim, öldürülgen adam 37 nefer. O 4 adam emez. Bu ticaretçi degen evvel ahlakta ve başka cihat, akıl cihat netkan naydı. Ravros, aklı duros adamlar ticaret sahası kiralıydı vatandaş. O yerde bir maymak gelip pul ve memandaj kılımen, oğa kalımen, bol kalımen, Desilinin koluğu dollarını tutkuzup kuyuvermediğini tapınığı beşik ayı gibi karap bakıdı kimse ne verse yok. Kimse ne kılap kılıdığın? Deydi sual koydu, dollarda vermeydi. Onun da kandak akıbeti düçar oldu, öldürülüş akıbeti düçar oldu. Şandınız mı? Bunun kendi Xitoy hükümeti var. Xitoy devleti qo'llab turdi. Xitoy devletini O'rta Osiyodagi baş elchixonalar qo'llab turdi. Men bu shuni dokumentlashtirib dedim, tunigan ayni chaqda men Amerika Qo'shma Shtatlarida münasebet organlarga topshirdim, lekin o organlar mendan her bir adamning telefon nomerini so'rabdi, javob beramadim. O telefon nomerini, bu o'lgan odamlarning telefon nomerini aytib beramadim. Vatandoshim, bugun men sizga aytdim, hozir bu ish endi echildi. Bu ishning oldi keyindik ishlarni surishti qilamiz, endi bir-birlab aytirib chiqamiz o'tirg'i vatandoshim. Savol tariqasi o'tirg'i chiqamiz, muhokamamizni o'qiymiz. Sizning munozara muhokama qilishingiz, o'ylashingizga, tasavvuringizga qo'yamiz efendim. Hasan Mahsum o'lib ketdi, shu vaqt yana bu tashkilotga boshliq bo'lganlar kim? Bu tashkilotni qurganlar va faoliyat qildim deganlar kim? Dollar bulashni uyushtirganlar kim? Vatandaşım, siz şundak hikaye anlagan mı? Mesela bir tir baskan, jung baskan maşinaga Qorg'as egizi arqılık mı yoki Ürümçi tamoyilisi arqılık mı bir qar köseyni selip koyup Ürümçiga avatgan gap. Dünyada mushunda ish bormi? Tire jung tamoyildan o'tadi. Buning ichidagi narsani tamoyil tekshirmaydi deydigan qoida bormi vatandaşım? Bunu akılsız adam kılgan demsiz, yoki akıllı adam işlegan demsiz, o'ylab bakın vatandaşım. Muşlarning hammasi Xitoyning o'rinlashtirishi bor. Dal musha tashkilot orqali. O'rta Osiyoda qurilgan mushunda tashkilotlar O'rta Osiyoda faoliyat qilib yurgan ash odamlar orqali mushunda o'rinlashtirish. Maqsad nima? Bu bir bahona. Buni bahona qilib Uyg'urni qo'lga olish. Uyg'urni yo'qotish. Uyg'urga baddam chaplash. Shuna bo'ldi-ku. Akıbeti bu işlerinin neticesi şunda oldu. Şu günlerden başlayıp Uyguristan'da bastırış başlandı. Vatandaşım oylap görünen muş işler Xitoy muşunda teşkil edildi. Bugünkü ceza lageri
Uyg'urlarni nazarband qilgan jazo lageri qanday qurildi? Xalqarada buning bir asos bo'lishi kerak. Uni yoki terrorist deyish kerak, yoki o'g'ri qaroqchi deyish kerak. Uni demay turib buni tasodifiy holda qilolmaydi. Xitoyning 15 o'simi qilolmaydi bu ishni vatandoshim. Şunların asas tayyorlash kerak. Asası qanday tayyorlab hurmatli vatandosh? Afg'onistonga Xitoy josuslari chiqarib, Sharq Turkiston Islom Markazi tashkilotini qurib, asası mana shunday tayyorlabdi. Hurmatli vatandoshlar, men dedim başta bu sizning, mening bir ishga odamning qayerga berib jon saqlashi va uni qo'lga etilishi bu emas, butun seri bir millat. 21 milyon millet. Men Washington Post'si gazeti shuna e'lon qilgan edi. Men mushsan bo'yicha mushundaq deyman. 21 milyon millet. Butun seri bir millatning taqdiri, siyosiy hayoti, uni qo'y, siyosiy hayotini qo'y. Uning mavjudligi, jansiri mavjudligi, jeni bilan mavjud bo'lib turishi, jeni bilan midirlab turishiga munosabatlik. Bugun shu yerga keldi u. Dayrim bayır nemdir yaqin emasiga o'qibadi bu Uyg'urshunos. Dairem bari nemi dedi? Minligan, 10 minligan Uygurlar topeden gayip oldu. Her bir Uygur, men Uygur desen yüzünü oylap bak vatandaşım, nemişkin muşu künge kaldın degen ne? Tarihi yüzünü oylanışını koy, bugün muşu oldun da, nemi için muşu künge kaldı Uygur milleti degen ne? Manı bağla oylap koy. Ben bu doğruda da yani norgansı Allah var yani keler katım tayyorlab kelim vatandaşım. Siz bilen davamlı muhakim münazara qilishimiz. Bir milletki siyasi ziyatkeşlik qilish Xitoyning qo'lidan keldi. Onunla moslashib berganlar kim? Mana bu savol sen bilen men o'ylaydigan savol.